Assalomu alaykum, sizga rozibnachalar, xudo xolasa sizlar yangiliklar qilishdan to'xtatmaymiz. Xudo xolasa behisoblat narxlarda, chiroyli narxlarda qilib beriladi. Mana bu modelimiz yangilik model. Xudo xolasa bu skuterimiz mashina ham ishga chiqdi. Xo'p, yo'lda ketayotganda, meni yurganda, misol uchun, GTT 20 yoki 30 tezlikda ketayotganda, rolni qo'yib olsam ham, rollar likkillab, aqa-baqa tortmaydigan skuterimiz ekan. Bu skuterimiz yangilangan fasonda, materiallari ham Allohga cross torimizli, xo'p. Ayaq torimizlari ham bor. Orqalarda o'tiradigan o'rindiq tayda ham, bu bachoshalari ham ochiladi. Akkumulyatorlari 20 likdan 5 ta qo'yilgan. Xo'p, bu skuterimiz narxlarini GTT 800-850 atrofida chiqadi. 700-dan 850 dollargacha bor. Gapim adashib ketdi. 850 dollar ayta olmay qoldim. Xo'p. Buni yana bir ikki xil modellardan bor. Endi ter beramiz. Xudo xolasa, zakazlar Telegramdan olaveramiz. Nomerlarimizni qoldiramiz. Bu skuterlarimiz ham bor, veloskuterlar ham. Velilar ham bor. Uchug'ullarali yosh kattalarimiz uchun velilarimiz ham bor. 150 dollardan 180 dollargacha bor. Kelaverasizlar, murojaat qilaverasizlar, xudo xolasa behisoblat cho'g'ullar narxlarini qilib beramiz. Xo'p, bu tomyoppoq uchug'ullarali skuterimizni narxlari 1200 dollar kelishtirib beramiz. Va bu skuterlarimiz ham bor. Kimga zarur bo'lsa murojaat qilaverasizlar, narxlarini Telegramga zakaz qilasizlar. Narxlarni kelishtirib ozroq qilib qo'yaveriladi. Xudo xolasa behijolat. Skuterus hamma yo'q, ishonchli va sifatli skuterus aqlliklar tanlovi. Bolajonlarimiz uchun velosipedlarimiz ham bor. 20 li velosiped, 14li, 16li. Xudo xolasa hammasidan bor. Mana uchug'ullarali 20 li velosipedchalarimiz ham bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar, murabbiylarimiz ham bor. Bizning murabbiylarimiz 1 tonnali, 300 kilolik, 100 kilolik, 2 tonnali, 1.5 tonnali, 1 tonnali, kabinkali. Velilarimiz, skuterlarimiz, yerbas velilarimiz ham bor, shtatlarimiz, tog'larimiz uchun. Xo'p, trend düz velosipedlarimiz ham bor. Zapchaslarimizdan ham muammosi yo'q, xudo xolasa hammasidan bor. Rabochiy skuterlarimiz ham bor. Redline skuterimiz, rabochiysi narxlari sizlar uchun 5 million qilib beramiz. Murabbiylarimiz 1 tonnaligi, benzolat narxlarini kelishtirib, narxlari 1400-1300 atrofida chiqsa kerak. To'rtasidan chiqib, Telegram zakaz qabul qilamiz. Bu yangi modellarimiz ham bularning narxlari kelishib, ozroq qilaveradigan. Uchug'ullarali 200 kilolik skuterimizdan ham bor. Bundan bir dona qilgan, xohlasalaring 45 likdan 5 ta bosib beramiz. Xohlasalaring 32 likdan 5 ta qo'yib beramiz. Xo'p, buni narxi keladigan bo'lsa 850 dollar, 45 likdan 5 ta qo'ysa 850 dollar bo'ladi. Xo'p, 5 ta 32 likdan bo'lsa oxiri 830 dollar qilib beramiz. Xo'p, mana bu Arabia 700 sonli modellarimiz ham bor. Golfdan 450, buning narxi 850 dollar, 1250 dollar, 850 dollar, 1250 dollar kelishtirib beradigan joylari bor. Xudo xolasa mana narxlardan qilib beramiz. Xo'p, 250 dollar, 300 dollar, 330 dollar, 250 dollar rabochiy skuterimiz. Xo'p, bularni o'tirib Tesla modelini 6 ta kelib. Xo'p, buni ham narxi kela sizlar uchun 350 dollar, 5000 1000 km probegi bor xolos. 6 ta akkumulyatorli yangi, 2020 akkumulyatorlardan 6 ta qo'yilgan. Veloskuterlarimiz ham bor, 350 dollardan. Uchug'ullarali velichalarimiz ham, yosh bolalarimiz uchun 5000 kelaverasizlar. Tank modellarimiz ham bor. Tank modellarimiz 1250 dollar tanlab olasizlar. 1500 dollarlik tank modellarimiz yangilangan fasonda, yangilangan modeli bor. Mana bu modelimiz mashina ham ishga chiqdi. Behisoblat qilib baholasa, narxlarini kelishtirib, arzon qilib beramiz. Hamma joydan iloji bo'lsa kelishtirib beramiz. 1200 dollardan harli modelimiz, City Coupe modelimiz ham bor. Veloskuterlarimiz ham bor, bolajonlar uchun. Bular narxlari 200 dollardan. Kiriski modelimiz narxi 3000 dollar, 2000 dollar harli modelimiz. Demak, oldi orqa jipkisligi narxlari 400 dollardan. Tanlab olasizlar, xudo xolasa behijolat. Jitagers modellarimiz, Pelonis modellarimiz hammasidan bor. Bular narxlari 1250 dollar, 1100 dollar, cho'ntak modellarimiz ham bor, 260 dollar, NFC kartali. Mana bu yerda GSRS modellarimiz ham. Xo'p, cho'nta yo'l tanlamasi yangilangan modeli. NFC kartali buroq modelimiz. Bular narxlari 400 dollardan 550 dollargacha bor. Buroq modelimiz Alloh rohi abestorimiz, jitkisorimiz 6 ta akkumulyatorli, 16 sakat yo'lli. Buning narxi 450 dollar qilib beramiz. Veloskuterlarimiz ham bor, 400 dollardan 550 dollargacha bor.
$750 benzinli skuterimiz $800 bu vasat modelimiz ham $700 bonus $550 $500 hop $650 larga motosi uchqildirali invalidski modelimiz 20 lakmetrdan 6 ta qo'yilgan hop bonus 20 lakmetrdan 5 ta qo'yilgan $500 hop $600 nonasa behzorat nuri qolasiz degan va bonus yangisi adashib ketdim $650 Hop, larga motorimiz ham bor. Ichki ko'zmodeli, buni ham narxi $400, $440 atrofida chiqadi. $400dan $450gacha. Bunisi $450lik ekan. Yo'l tanlamas, demak, shunday modellarimiz ham bor. Yo'l tanlamas, mana vasat modelniki bor. Universitet kartali, buni narxi $400. $270dan, hop, oldinroqda trosslilari ham bor, kichiklilari ham bor. Behosalat mana shu qolasi. Arizo test modellarimiz ham bor. Shunga zarar lozim. Mexik modellarimiz ham bor, ha? $350 qalar olasizlar. Bu yerda ham murabbiylarimizdan bir xato kuzatib qolamiz, endi. Yana boshdan bitta yengil arzon. Bir tonnali murabbiyimiz narxlari $1550 yashil svetda, ko'k svetda narxi $1700. Xo'p, $1400. Icha minilgan rabochi. Ular narxlari Doğalası bir hızalar. Özümüzü yanında kovarası var. Çağın ahalak veren dastak yasımlarımız var. Dastak yasımlarımız için kloko külli bulabilir. Ama bu lokla yetkisi verişimiz var. Fakat külli bulabilir. Aşkakalarımız görüşüyor. Bu doğalası bir hızalar. Şimdi daha kertler ağırlık var. Bir tonnellerimizi bir hatasıyla yengil abzor kovaramız. Kıskatı. Bunlar nahları $1400, $1200 atrafında çıkardı. Bu kol kabinali buramayacağımız bunun narxi $1800. Hop, 2 tonnali buramayımız $2000. Hop, larga motorsi buramayımız 1 tonnali maşina rolli kabinkali. Hop, bunun narxi sizlarga $1650 beramiz. Bu rabochi buramayız kutumuzdan. Narxlari $1250. Xudo xolasa, behajona. Delilar kimga zarur bo'lsa, Telegram nazakasi qabul qilamiz. Senani ro'yxatga o'tkazyapman. Mana kanalni ko'rib chiqarib qo'yishdi. Arizo 720, Trento, Demash. Zapchaslarimizdan ham muammo yo'q. O'zimizga murojaat qilsa, Telegram nazakasi olamiz. Zapchaslar uchun alohida nomer yozib qoldiramiz, akalar. Xudo xolasa behizorat takrishga kamera deysizlar ham yo'q bor. Bachoy, machoy, zarachi hamma ulardan muammosi yo'q. Ammo qabachoylarimizdan sotuvda mavjud. Kimga zarur bo'lsa murojaat qilasizlar. Velosipedlarimizga akkumulyatorlar ham bor. Teslashki ko'zmodellarni kuzatib o'tdim. Xo'p, tank modelimizning narxi $1300 ekan. Bunisi yangisi. Xo'p, harbiy modelimiz $1200 kelishib o'tgan joy bor. Sağolunasla, skuturuz, inşallah anlayış, skuturuz yani, illa çok tatlı, inşallah, özümüzden bir sorunasla, telegramımıza kez kabul kullanırız.